Bugungi dush. O'rtasi eshik. Ikki chekka перегородка. Bu tomonida unitaz, bu tomonida раковина. U yoqda dahshat санузел. Сместитель. Kerak qoldi. Mana navbatdagi obyektimiz bitdi. Inshaalloh, Xudo xohlasa. Hamma buni косяк qilib. Asharini qilib ko'ring. Asha gapingizni shunday prima Именно qilib yuboring. Bu atroflarini ham olib qo'ying. Rasm Bu atroflarini ham oling. Mana qayerlar yo'q dedi. Uni xazani o'zi qildi. Va o'zi klientlarga narigi ko'rinib turgani yoqaradi. Mana video ko'ring, keling. Keling, mana video. Hozir mana davoli. Mana bo'ladi. Hozir mana shu ancha joylarda nima bo'lyapti? Masalan, aynan qo'yasiz.